İslomiy maktabi yoki o'zlarining tilida halvadan qochmoqchi bo'lgan 14 yashar Muhammad Nodirni mana shunday jazolashdi. Avval kaltaklab, so'ng yaralariga qatron quyishgan. Shunday yomon urushganki, suyagi ko'rinib qolgan. O'g'limni shu kuyga solganlarni kechirmayman. Buni butun dunyo bilsin. Sudanda 30 ming diniy maktab yo halva bor. Ular Nigeriya va Keniyada ham keng tarqalgan. Madrasalar bepul ta'lim bergani uchun mashhur. Ammo oxirgi yillarda bolalarga qarshi zo'ravonliklar haqidagi xabarlar ko'paygan. BBC News Arabic uchun sudanlik jurnalist Fotih Al-Rahmon Al-Hamdani 1,5 yil davomida tahrirlarni yashirincha o'rganib, tasvirga oldi. Jurnalist bolalar hayvondek kishanlanganlarini ko'rdi. Ular ba'zan 6 yoki 7 o'g'limizni qo'shib kishanlaydilar, yugurishga majburlaydilar. Yiqilganimizda qamchilaydi. Bolani ba'zan haftalab kishanlab qo'yadilar. Men unga boshida aytganman, agar qochishga urinsang, men senga ko'rsatib qo'yaman deb. Ko'plab madrasalarda biz bolalar shafqatsiz jazolanishini ko'rdik. Ularni yomon xulqi yoki Qur'on o'qishdagi xatosi uchun jazolaydilar. Agar ularni urmasang, yot olmaydilar. Biz Muhammad Nodir ayovsiz kaltaklangan diniy maktab ichini ham yashirincha tasvirga oldik. Boshqa biror halvada buncha ko'p bola kishanlanmagan. Bu yerda o'zining qamoqxonasi ham bor edi. Toliblar katta yoshdagi toliblarning jinsiy zo'ravonligi va jinsiy tahqirlash haqida aytib berishdi. Kullal videoda yana dalillarni madrasa rahbari Shayx Husaynga aytdik. Kulla faqat men emas, boshqa ko'p halvalar ham kishanlaydi. Biz undan jinsiy zo'ravonlik haqida so'raganimizda kayfiyati o'zgardi. Allohdan qo'rq, Qur'onga qarshi kurashma. Men Qur'onga qarshi chiqayotganim yo'q. Sen Qur'onga qarshi chiqayapsan. Ushbu suhbatdan bir necha oy o'tib, Shayx Husayn olamdan o'tdi. Madrasaning yangi rahbari kaltaklash va kishanga yo'l qo'yilmaydi deydi. Sudanning yangi hukumati islomiy maktablardagi suiiste'molliklarni jilovlash maqsadida islohot o'tkazishini aytadi. Kaltaklash, qiynoq, bolalarning birorta ham insoniy huquqlari toptalishiga yo'l qo'yilmasligi kerak. Muhammad Nodirning oilasi o'g'lini kaltaklagan odamni mahkamaga tortishga harakat qilyapti. Bola asta sog'ayyapti. Qamoqxonasi bor. Men otamga halva yomon joy deb aytardim. U esa menga ishonmasdi. Muhammadning yaralari bitishi mumkin, ammo oilaning ruhiy jarohati tuzalishiga ko'proq fursat kerak bo'ladi.